Ba'zi joylarni ko'rib, insonni ichida bir gap paydo bo'ladi. Mana bu daraja. Angrenda qad rostlagan ulkan zavod va uning oldidagi showroom. Bu oddiy savdo nuqtasi emas, bu Creaning ulkan kuchini ko'rsatadigan maskan bo'lib, bu yerda har bir tekstura o'ylangan va har bir rangning o'z xarakteri bor. Qaysi biridir sokinlik beradi, qaysi biridir hashamat, qaysi biridir zamonaviylik hissini beradi. Va eng muhimi, siz tanlamaysiz, siz o'zingizga mosini topasiz bu yerda. Men bir narsani tushundim. Premiumlik bu narxda emas, bu hissiyotlarda. Materialga qaraganingizda bu aynan o'sha degan his tuyg'u uyg'onsa, bu to'g'ri tanlov bo'ladi. Crea shu hissiyotlarni beradi. Katta ishlab chiqarish, zamonaviy texnologiya, betakror kolleksiya, hammasi bir joyda joylashgan. Bu yerga bir marta kelgan odam kafelga boshqacha qaray boshlaydi. Kelib ko'ring. Ba'zan tanlov ko'z bilan emas, his bilan qilinadi. Crea tanlovning yangi darajasi.